navbatdagi me'morimiz Qirg'izistondan kelibdi. Qirg'izistondan kelgan, burundan nafas olish qiyinligi, tez-tez burun butishi, bizotaqga bosh og'rig'i bizotib kelgan. Avval operatsiya bo'lganlar bilan polip oldirgan, kompyuter tomografiyada ko'rganimizda burun yondosh bo'shliqlarida poliplar to'la, mana etmaydal bo'shliqda, gamir bo'shlig'ida. Hozir operatsiya qilamiz, polip topib tashlaymiz, xudo xohlasa qo'rqmang, har ko'zda bo'ladi. Mana azizlar, navbatdagi operatsiyamiz burundan nafas olish qiyinligiga murojaat qilgan me'morimiz. Avval operatsiya bo'lgan. Hali aytib o'tganimdek, burunda polip bor mana. Polip burun bo'shlig'ini bekitib turibdi. Chavanoqlar juda ham kattalashgan, mana bu burun bo'shlig'ida ham polipoz hosillari chiqib turibdi. Burunni bekitib turibdi. Olamiz xudo xohlasa bu poliplarni va operatsiyani. Allergiyasi bor bemorlarda, burun to'sib qishiqligi bor bemorlarda va burunni ichki qismida anatomik o'zgarishi bor bemorlarda bo'lishi mumkin. Bu bemorimizda xususan allergik tumov bor, shuning uchun polip rivojlangan. Hozir polipni olib tashladik, xudo xohlasa bemorimiz endi juda ham yaxshi nafas oladi. Burun erkin bo'ldi, mana ochildi. Chavaroqni kichkinalashtirildi, xudo xohlasa bemorimiz mazza qilib nafas oladi. Sağ olun, selamat bulayım. Burundan yetkin yapalım.